Assalamu alaikum, BBC Özbek Hizmeti'nin aziz muhlisleri. Bugünkü Özbek Mirası dasturiga hoş gelipsiz. Buna ben Manchester şehirde ben. Bu yerde ise Özbek ziyalıları bilen, haricde yaşayarken aileler arasında Özbek dili mevkii ve Özbek dili ailelerde kendi vaziyette şu masalalarını muhakeme kılamız. 29. Mizan ayı bizlerde dilimizde bayram günümüz. Şu münasebet bilen şehirge geldik. Do'stlarda, qavmlarda ko'rdik va bizlar shuni ko'rdikki, bizlarda tilimiz ko'p bo'y ekan. Unchadan bizlar Afg'onistonga o'z tilimizga o'qimagan ekanmiz. Bu yerga keldik, bizda ko'rdikki, bizlarning tilimiz qancha boydir, qancha g'anidir. Buni ehsos qildik, keldikki, shu yerga bolalarimizga o'rgatsa shu tilimizni, bizlarga axtarsa shularki, bular bolalarimiz berga yo'qolib ketmasin tilimiz, kulturimiz yo'qolib ketmasin. Shu munosabat bilan shu yerga keldik, shu yerga qatnashdik. Buni juda ham yaxshi do'stlarni ko'rdik. Mana shu yerga o'ltirdik. O'z tili bizga bolalar she'r aytdi. Juda ham xursand bo'ldik. Mana shundan juda ham biz xursandmiz. Bugungi mahfildan ki bizlarning tilimizga shuncha ravnaq to'qinmasi uchun bizlar ko'p boyatda o'zimizdan bir fidokorlik ko'rsatishimiz kerakdi. Endi mana sizga kelsak, xonim Hulkar, mana Faizov aytayaptiki, biz ko'p faxrlandik o'z tilimizga gapirish, bolalarimiz va rasmi ravoj an'analarimizni ko'rib. Endi siz oilangizda o'z tilingiz, bolalaringiz o'zbek tilida gapiradimi? Bojudiki avlodlarimiz, bolalarimiz ingliz tiliga katta bo'lgandilar, ingliz tiliga maktabga ketadilar, gaplashadilar. Yana ham uyga bizlar o'zbek tiliga gapiramiz birgalariga. Hattoki jazo beramiz, agar inglizchaga gapirsalar jazo beramiz. Mana bu jazo senga, boshqa inglizcha gapirma, o'zbekiga gapir. Yo bizlar o'zimiz ko'shish qilamiz, o'zbekiga gapirsa ular bilan va boshqa mana bunday mahfillarni o'zbek tili, namoz, bayram, Navro'z bunday mahfillarni olamiz. Bular o'zi bularni tashviq qiladi, tifillarimizni o'rganadilar. Masalan, shu yerga kelay deb men qizimga aytdim, bir ko'ylagingni ki, yo boshqa ko'ylak kiymayman, boyd o'zbaki ko'ylak kiysam deydi. Bu mahfil o'zbaki deb, boyd o'zbaki ko'ylak kiysam. Shu o'zi o'zbek tiliga aytadi, lekin shu o'zi uni ko'rsatadiki, shu yoshdan, kichiyamdi, shu yoshdan uni tashviq qiladiki, boyat o'zbek tilini tashviq qilsa, o'zbek tilini quvvatlasa, o'zbek tilini shu kalcharni asrasa, ya'niki shu mahful o'zbek tili uchundi, shu kalchar shuki boyat o'zbek kolo kiysa. Shu o'zi meni ko'p xursand qildi. Yani qizim shu gapni aytdi, men xursand bo'ldim. Uning uchun ko'shish qilamiz, mana shu mahfilga, shu yerga Manchester shahriga biltiram, bizlar tajrid qilib edik o'zbek tilini, bu yil ham qildik. Ko'p yaxshi, mashallah, bu yil biltirdan qada yaxshiroq bo'lgan bolalarimiz she'r o'qidilar, o'yinlar o'ynadilar, qiz bolalarimiz oq teray, ko'k teray o'ynadilar. Meni qizim masalan avval o'yga bastar o'z oq teray, ko'k teray deb praktis qilaydi shuni, chunki tiliga qavishmaydi, avvalin bor edik o'ynadi. Ko'p xoshalman, mashallah, inog'alarimiz ko'p yaxshi xizmat qiladilar hammasi. Shu bayram, ya'ni shu mahfil oson emas, necha nafarni yig'ish bir joyga oson ish emas. Ammo ko'shish qiladi, xotin, qiz, xotinlari biz ko'p yaxshi avqatlar pishirdi bugun. Hammasi sambosa, puchay, lochira. Shu tamom g'izoi o'zbaki, afg'oni kibodi burga desa, mezd ustiga ko'rdiz hozirdi bugun. Bu narsalarni hammasi shu xotinlarning hamkorligi bilan bo'lgan. Bo'lmasa imkoni yo'q edi bo'lsa. Shu o'zi bolalarga tashviq qiladi, bolalarimizga, o'zimizga bir hissi xursandlik beradi. Xoshol bo'lamizki, alhamdulillah, sho'rgan biz, yashayapmiz, yana ham tilimizni asrayapmiz, kulturimizni, kalcharimizni asrayapmiz. Endi albattaki mana bunday bir yirik shaharda odamlarni bir orada keltirib, bunday bir mahfil o'tkazish oson emas. Endi boshqa bu tilni saqlab qolish, rasmi ravojini saqlab qolish nima qilish kerak? Oysizbek, hozir so'z sizga. Rahmat sizdan. Men birinchiga 29 mezonda diyor g'urbatdan barcha vatandoshlarga, sartosar dunyoga bu tariqdan bizlasiz deyishdi. Qutlug' bo'lsin deyman. Albattaki bu ko'p bir muhim kun, ona tili, bizlar ona tilini hamesha bu shaklga tajlil qilsaylik va durustki bizlar ro'zgor zindagiga yetishamiz, ammo ona tili bizlarda huyatimiz, bizlar yo'g'almaylik va bizlar faromush bo'lmasin, bizlar bir kishvari begonaga yashaymiz, ammo bu yerga bizlar baribir ko'proq, Afg'onistondan ko'ra bu yerga ko'proq zahmat qilsaylik,
بیر کبرا قربانی برسایلی کبرا خودگزارلی قسلسایلی تلده سخلایش اوچن یعنی من تلده سخلاش شو رسم و رواش شو ازبکلارنین انالالارن سخلاش شون ویلدن بویلگه اتکازل دیگن مناشنده محفللر یترلی ما یا باشقا اشلارم قلش گرک ما یا بو محفلله یتمایده ویلدن بویلگه بر محفل کب کم یستن چغلاده البته بزلا بریتانیا گه بیرگه درسای آنلاین ازبکی بز با وشم فکر کلم کافی ماست آنلا آتالرده وظیفه لره ویلگه هر آن آتلا مسئول که وز اولاد لره منن باید بر طریقی ماست بر طریقی که ازبکی گپرلسه من شخصا وزم بالا لرگه جایزه واده قلدم من ایتم که اگر ازبکی نه گپرسایله من منده بر جایزه بیره من حتی ساره من قزمگه واقعیت ایتم که خیلی ازبکی منن ترکی نه مکس قلیله ترکی ترکیه یا حتی یول کورسات میتم اگر سلا بند قالا سلا شروعه اولگه اوزبیکی منم میتم انگلیسی نه خوشیله بند قاگن جایلار دی انگلیسی بسن که تا که سلا شرم خمیله گپرگنن آی سیبم صحبت لرده ایت خانم ملکرم ایت لر سیزلر مقلی اب سیزلر فرزندلارنگز بناتلر نیوقت مستی بچن بو جدا هم یخشی فکر بزلر بونرسانه یولگه تایلم آقامز کرک دیده که من قزم هر زمان ایتمان ویگه بولسه سن خیلی گرسن که اوکالاری من اوزبکی که صحبت لسن حتی بر نرسگه بند قالدین زمان قلالسن بزدردن سورسن که منشو کلمه شو نمه رقم ده قند ایتلاده من خیرگه استفاده قلعی شنو ده من بازن ورگت آبز بزدر ورگت مغبس کرک بالالارمزگه بزدر وزبزن فداکالی کرسات مغبس کرک اگر بزدر وزبزن فداکالی کرسات مستک بالالارمز آیندگه شاید تلارنی ایترسن شاید تلارنی ورگن آلمسن کملیگنی بلمسن بزدر منو چون کوشش قلم آبز کرده که بالالار بزدر وی چیگه یچ بولمسه بر ساعت بزدر ایره بولگه الپابیت ورگتب یا که الپابیتن شو انگلیسی طریقه دن هم وروف انگلیسی گم الپابیتی گم ورگتسای بتسای برسای که منو شو کلمه شنگه منو شو نایت لارده مثلا زی قند آخسن قیدنسن کیمسن منو چون بولشان اصلانه بزدر ویدی چیگه وزه بز ترایلی قلم آبز کرده بالالار بزگه وز اگر بزدر ورگت مثلا آنت لر بزدر وزه بز اولا ایچ ورگن آل میده بزدر باید شنو باید بزدر بر تقسیم اوقات تو ساتب منو یولگه کوی سای که افتا دا ایکی گون بر ساعت بزدر منگه درس برسه بلگه اولا اگه ماغر کلمسه که آزرگه قدر بول مگن شنده ایش آزرگه قدر شنده بول مگن بزدر شنده باید تو شنو سای شنده قل سای نمه چنگه بو محفله ایلگه برده بکلاده ایلگه برده فا ار بزدر کلگانه بزگه بلا بر نرسه ورگه نال میده کلاده لبلا بلا داره او این نقلاله خوش بلاده کتاده یسلردن چقده اتا بزدر شنجا قلابس که ویگه ایسای کسین وکالاری منن اپاسی بسه وکاری منن کتاسی بسه اکای منن گپلاش کنی ویدی چی گوز بکچه ویز تلینگه ویز آنا تلینگه بزا اولانو استگه اگر بزا ایت مسای اولا گپلاش میده ویشلا قلالا انگلیسی گه گپلاش کتا بره بره منن بزا منن قزا کنن با ون یاشه گه همیشه ویدی چی گه بزا ایتا بزا گوز بکچه گپلاش کن وکالار منن بلار چاسن اوز بکچه گپلاش آده باز نرسلار دا ایت ولاده باز نرسلار دا ایت ول میده بزا ایت ورگ تا بز مونن مون مون دا ایت کنی مون برگ استفاده اخلی گنی بو کلمانه برگ استفاده اخلی گنی مون اصلا بزا ورگ تا توخت دی بز شوندو قلمسای کیلوتکن ایلارگا شوات بولا کاتتا بولسا یستردن چیغی براده چونکی بولاده بولا بزا بینلارگا شو حاضردن بزا بولا بولان بینلارگا سخموغبس کیرای کی ایسای کی سیلدا بونو شسلا سلا بزده باکراند لارز افغانستان نکلیگان افغانستان اوزبیکی سلا سلا قلول اصلا اوزبیکی نه ورگان سایلا فارسی نم مقابل گه ورگان سایلا یونگا نمبر چون یکی بولا هر تلده بر انسان ورگان سا بر انسان بولاده ولی یکی تلده ورگان گن یکی انسان بولاده منو چون بزده کوشش کنم باقبس کرده ویدی چیگه مندان سارا بزده باید تصمیم آل سایی که بر ساعت بزده افتاگه یکی گون یا اوچ گون بزده بر ساعت بولاگه ایرب و بلاغه بر درس برسای که ورگسای اوزبکچه تلنه اوزبک تلنه قند آگه پرلاده قیسی کلمالار آسان ده اونلار ده ورگسای اونن که ایندن مشکلارن و سختلارن ورگتب کتی برسای سای فایزی سای باید تلا ایترلی ایماز ولی کلچر اسراماغ چون مثلا تلد اسراماغ چون شو مفلن بوسن سای من قبول قلمن باید برگلارگه ایشل سای ویگه آنالا آتالا باید گپر سلا اوزبکی ولی بو جمعه اینم یقل سره من اینم گپم گه تاخته ایمان ایتا من که کوب یخشه ده چونکه ورگه نداله تلده ویدن آن آتادن ورگه نداله سعیده ولی محفل مثلا 29 میزان ازبک تله
Bunu benim kızım soradı. Ne madde dedi? It's international language, Uzbek language dedi. Dedim, ettim yes. Sonra o research kıldı. Menge işarmadı. Google'a bordu. Ayt, şayet yalgın. En için aval defasıydı. Ayt, research kıldı. Onu borası gibi okudu. Onun için bu mahfıllayım ki bu ise Eid Party buladı mesela. Uzbek dilini mahfıldı. Bula Bula gruyi o'rganadilar, kalcharni o'rganadilar. U ki bizlar o'yga gapirabiz, tilni o'rgatamiz. O'qimoq bitmoqni o'rgatamiz. U bizning vazifamiz ota-ona sifatida. Vali bu kalchar va farhangni bo'yat ijtimoiy bilan o'rgansizlar. Amir Ali Sher Navoiy nomida anjuman qurgansizlar. Lekin buni Afg'onistondagi faollar biz bilan suhbat qilganda aytayaptirlarki, ko'proq ish qilishi kerak deydi. Bu borada nima demoqchisiz? Fikr qilamanki برگه افغانستاندن که رو کبراغ مسئولیت لبا برگه مسئولیت های اقتصادی بسه برگه مسئولیت های فرهنگی زبانی بو مسئولیت لبز لرگه با اونو چون خیلی خینچلی لب برگه هم با یعنی افغانستانده که منش انجمنلر بلن کبراغ فرهنگی نهادلر بلن قنده یاردملر قلی افسلر منه بردن تروب با وجود شو مشکلات لب بزل باز هم بردن همیشه جریانگه بز همیشه کمکیگم بز کتاب لچاک بولگن یا هر بر زمان کمک قلگمز بیردن آلدن روخ شو یغنده نطق یورتکنلر کپراغ منا خارجده یاشایدکن آیلالار راسته اوز آناترلرده گپرش کمیگن حتی بو یقالب کتشی ممکن دنگن خواترلر بلدرلده لیکن سایت یاپسیز بو بز یخشی صحبت قلی یاپسیز دیاپسیز لیکن بو همه آراسته شونده می یا که بر سیزلر آیلالارنگزده اما آیلالار خالی دورگنسه بالالاره لیکن اجتماع زور کبراغ ده چونکه بالالا بورگا ایرتم نمدن مکتب که دل اخشم گچه توقزدن تا اوچ گچه اوچ ارم گچه که ده دل کلا دل خسته بوله دل وقتلار کم ده که بزلم نم گپرسه کبراغ بورگا ولی بزلم کوشش قلعه بز هم آیلالا یک که بزلیم از تمام اوزبک تاجیک هم آیلالا کوشش قلعه دل که ورگت سل بالالا رو نم گپرسه ل بزلا کوشش بزلا قلاب است که ورگان سلا ولی یه نیم اجتماعی نمیس زور بلاده چونکه کبرا او محیط کادلا محیط ورگت آد کبرا شو که بزلاگه شو توش نادلا کم کم گپر سلا بزلا شنگام شکر قلاب است من قسم عتاسه گه تیگر ما پام جزای ما در دفع انگلیسی گپر سین چونکه خالیه دو ورگان سه دیگه اما ایلال خالی من که برگلر که گپ پرسر کوشش قسل قیند بلا من چونکه من اوزم ده تجربه من نایت من آسان ایمست توشون میده گپ از ده بر دفعه ایک دفعه اوش دفعه ایت هست توشون میده آخر انگلیسی که ایت هست وشان چون قیند لیکن کوشش قسل یخش بلاده بریتانیا ده اوزبگلردن تشکر باشقا جماعالر هم بار پاکستانلیکلر بار هندوستانلیکلر بار شون دیگه باشقا انجمنلر هم بار یعنی ولردن نما اورگانش ممکن ولردن قند اولگو آلش ممکن البته بریتانیا گه ماجرلر کب سابقه لر با پاکستان لیل بولا مذهب لرگه و کالچر لرگه کب مکم شاید کم و بیش 80 ایل بولا بیرگه باردل تلاره خیلی ضعیف بولگن و بیرگه بریتانیا گه بزله ترک تباله از قبیل کمک هایی که دولت بریتانیا بریتانیادن آسایلی منگه بزل نمه بز کین خواگم بز فکر قلمن بهترین یوله که پاکستان لیله دولتن پولا لده یا بشقه ماجر لده بیرگه انجمن لده کمک لده بوله لده و او شه کمک لده طریقی دن مردم لده دعوت بوله لده اونرمن لده کمک بوله لده و تمام مفلای کالچری فرهنگی کمک بوله لده بول هازدن ورگه مردم کب خوشلی منن قط نشدله ممکن که برلگه تور بیش محفل آسله اما بونرس اگه بزله برگنده پس کنگم بزشونده یعنی نمه اوشین سیزلر پس کنگان سیزلر موفق بولمه یاب سیزلر باشقالر قلگن اشلرنه سیزلر قلالشگه قادر بولمه یاب سیزلر بر کتا فرق که پاکستان لیله تعدادلر کب کیگن بر زمانگه بر تعداد کوب مردم لیش کرده کیگن بلا ترک تبالا کم کم کیگن بس تعداد لر بس کم کن همیشه منی این افغانستان هم کوب اقمشتی ایاللر کلگن فعال ایاللر کلگن اولاردن رول نمه بو جامعه ده بزلا ماشاءالله برگه تمام ایاللر که کیگن افغانستان هم توی قلب کلده لطبا خصوصا شو طالب لدن نره کوب
oilalar keldi, hammasi ta'sil qada, hammasi roshan fikr. Fakulta o'qigandilar, burga keladilar. Taban bir odam ekan Afg'onistonga ishlagan bo'lsa, o'qigan bo'lsa, burga kelsa, uyga o'ltira olmaydi. O'ltiginisi kelmaydi. Majbur bo'ladi ki bir faoliyat qilsa, shu anjumanlar bo'ldi, shularga faoliyat qiladilar, masalan, keladilar. Endi Fayziyev, sizga kelsak, buni xonim Ulkar so'zlariga siz muvofiqsizmi? Bale, xonim Ulkar aytadilarki, shu narsalarga bizlar muvofiq, biz yana xonimlar biroz yana kelganlar bor. Uning uchun ba'zan shoyat ham bular bo'ldi sharoitiga oyoq uydira olmasalar. Daroyinda shoyat bular faoliyatlari kitta ko'proq bo'lsa, nima uchunki bu yerga kelganlar tozadan kelganlar ko'p yaxshi, o'qiganlar universitetlardan, fakultetlardan chiqqanlar va adabiyot tillaridan chiqqanlar. Bularning tashriflari ko'p yaxshi bo'ladi, musbat bo'ladi. Inshaalloh ko'yindagi biz tilaymizki opa-singillarimiz ilgari bo'lsalar va boshqa yigitlarda yo'q qiz bolalarni qo'llardan tutadilar inshaalloh. Bizlarga bu narsaga muvofiqmiz. Inshaalloh bu narsa bo'layotgan bir narsada. Bu anjumanlar oyoqqa to'xtamog'i uchun ko'p bir oson bir ish emas. Shoyat bir zamon olsin. Bizlardiki yenidi. Yani masalan o'rnak berdi siz aytingizki Pokistonlilar indilar bor. Bularning sobiqasi Ochsoyib aytganda bir 80 yil 100 yilda arasigadi bular. Bularning nufuslari tadodlari ham ko'p. Bulardan qarang shu yerga sadr azam ham chiqotibdi, vazirlar ham chiqotibdi. Bu narsalar bor. Bizlar yana kelganmiz. Kelganimiz ko'p bo'lsa 20 yil bo'ladi yo 15 yil bo'ladi. Bizlar bularga oyoq uydirmoq uchun bizani ko'p faoliyat qilmoqimiz kerakki, to kelayotgan nasllarimiz ilgariga kelsin. Bizlarki mana shuni tadovini qo'yildi, shuni tadovini shu yerga yigitlar qo'ygan tadovini. Buni bolalari shu ilgari yetsinlar. Inshaalloh ilgariga ketadi. Bizlar ko'shish qilamizki shu narsalar ilgariga ketsin va buni keyinga qolmayaling. O'yindagi keyin ilgariga ketiladi. Bular jamoatlari kitay ko'proq bo'lgani uchun bular tillarini, nimalarini saqlagan farhanglarini mana bizlarga shu Lestar shahriga ham nomi xudo ko'pdi shu yindilar. Bizlarga ham o'shalardan munosafid bo'lamiz. Masalan, masjidlarga boramiz yo bolalarimizni yeltamiz o'sha yerga, ularga Qur'on darslari beradilar. O'yindagi tilaymizki bizlarni ham shunday bir nimamiz bo'lsin. Shunday bir jamoatimiz bo'lsinki, bolalarimizga dars bera olaring, Qur'onni o'qita olaring yo bir dinini, mazhabini o'qita olaring. O'z tilimizda, o'z kulturimizda ham bir raqam qilib o'rgata olaring ularga. Ko'shish qilamizki, bu yerda o'rgatsak, o'yindagi nasllarimiz bunda yetib ketmas, zoya bo'lmasin deb tushunaman. Buni endi Afg'onistonda shu siyosiy o'zgarish kelgandan keyin ko'p narsalar ham o'zgarib ketdi. Albattaki bu shu til adabiyot ham bundan katta ta'sirlandi. Buni biz ko'proq odamlar bilan suhbat qilganimizda hozir kitoblar ko'p yozilmayapti, iqtisodimiz yetmayapti degan shikoyatlar bor. Ko'proq tavaqqu mana shu tashqaridagi anjumanlardan. Bu xususda endi anjumanlar nima qila oladi? Anjumanlar berga o'zingiz bilasizki, yana kelgansiz, shoyat buni mushohida qilganim bo'lsangizki, anjumanlarimiz kittagina toza bo'lgani uchun yanga aytib o'tdim. Kitta iqtisodlari ham zaif, davlatdan uncha yordam olmaydilar. Chunki davlatga kittagina safdan bo'lgani yo'qdilar. Bir andozaki, agar sherda shorvoliylariga agar saf bo'lgan bo'lsa, bu narsa munosafid bo'la oladilar, pul oladilar, ko'mak oladilar. Mana shundan mafillarga davlat shoyat bir narsa bera olsa, vali bu narsa bo'lgani yo'q to'g'risigacha. Bunga tadod ko'proq kerak, bunga ishlash kerak. Uning uchun agar ishlash kelsa, bu daromad bo'lsa, bizlarda ham bilasizki, Afg'onistonga iqtisodimiz yaxshi emas, berga kelib ham iqtisodimizda yana ham ochsoyda baland keltiyapti. Agar qiladi ba'zi yigitlarimiz qila oladiki, Afg'onistonga yordam yetbarsalar va pullar biron kitob chop bo'lsa yo boshqa jaridalar chop bo'lsa, bu narsa uchun ko'shish ham qiladilar. Vali iqtisodi o'shanchadi. Bizlarda arqa biz backgroundimiz zaif bo'lgani uchun, iqtisodimiz zaif bo'lgani uchun, uning uchun bizlar ham ko'p bir oz miqdor ko'mak qila olamiz. Uncha davlat hisobi bizlar davlatdan yoki boshqa bir tijor sarmoyadorlardan bir narsa bizlarga bu kommunitetlarga kelmaydiki, yordam bo'lsa bizlar o'qqa yordam bera olsak. Bu andozada bu yozdan bizlar kitta ishni zaif qolgan biz. Afg'oniston davlati ham bu narsalarga ko'shish qilmaydiki, bizlarga bir yo'l ochsa yo bizlarga bir yordam bersa-ki, o'sha yerga Afg'onistondagi bir jarida, kitob chop bo'lsa, bu shoirlarimiz kitoblari, boshqa bir ro'shan fikrlarimiz kitoblari chop bo'lsa, bu narsalarga bizlar tamoman iqtisodiy narsadi bu narsa. Buni endi Oysev, siz turli jamoalar bilan birga ishlab kelgansiz. Endi odamlarning tavaqqulari ham ko'proq. Endi
shunday mahfillar bilan chegaralanib qolgan qolish kerakmi yoki bundan tashqari boshqa ishlar ham qilish mumkinmi? Nima qila olasizlar nihoyat? Albatta ki bizlar ko'p yo'llar borki, masalan, social mediadan qor olamiz, Facebookdan, Twitterdan va barnomahoy bir barnoma Facebookini masrafi yo'q. Facebook tariqidan bizlar barnomalar sozlaymiz. Shunda narsalardan بدون مصرف های مالی هم بزلا پیش که طالب است و هر بر زمانگه ضرور هم یم است که همه انسان لا همه ویغنگم بسه و همه بر جای حرکت خسه فکر خلمان هر جایگه بر نیچه نفر ویغنگم بسه و تا که بشقه خاملرده همیشه دمگال آل بارسه یول کورسه شد درستی من Buni endi nima hozirga qadar shu ishlar bo'lmagan, siz aytayapsizki, social media, ijtimoiy tarmoqlardan ham foydalanish mumkin, lekin ko'proq o'zbeklar unchalik faol emas degan gaplar ham aytilyapti. Albatta ki, sababi bizlar sobiqi kamimiz va Britaniyaga mushkulotlar iqtisodiy Afg'onistonga edi. Vatandoshlar ki, berga bo hammalari Afg'onistonga ko'mak qiladilar familiyalariga. Ko'p bir katta har bir هر بر جوان دوستگه که بر کتا یک آرتولگن هر اینده ینده یه اغلاگه نفسله بندم راحت بولیب کلات ده بالاله کتا بولات بوده بزنه خلال عبس که هر بر ترک تبار وز بالالردن اونه کمپیوتردن اونه تایپینگدن اونه کمپیوترگه قنچه دست رسلی با موندن خلال فایده ننسه منو چون فکر قلمن آیندگه روشنلی کبراخ روشنلی کبراق کرنده من این سیزگه کلسک کبراق من نیچه ایلدن بیره شنده محفیلر بولو بوده یپتر بعض آدملار شنده فکر هم بلدره یپتر که گویا بیرم بولاده لیکن اساسی اشلرگه کب اعتبار قراتل میده یپتر اساسی اشلرگه اعتبار آجیسای بایدکنلرده یعنی منم بقیه بولاتبده چونکه امکانات بز کپایات بود، بالا لکت بولات بود، تلدی اخش بلده لی، یولانه بلده لی، یا وزی بز مثلا بعض لباده که مثلا قسمه که فیزی سای باید تلی راجستریشه انو شلانه کمپلیت قلده لی، یا مثلا فندنگ اپلای قلده لی، که بوله وزی مثلا پول آسای بز لی کورس لند، کورس زبان، کمپیوتر، خانم لگه که ویگده لی، ولگه قصه شلان مثلا، این مونن وقت بخیر انشالله کوشش قلبه است که boshqa kommunitilarni yo'lini ta'qib qilsa nima ishi ki ular qilgan bizlar ham o'sha tarixdan pesh ketib fan olib ko'proq faoliyat qilsa inshaalloh oyindalarga endi mana bu Britaniyada yashayotgan ayollar qanchalik ogoh mana shu til haqida o'z mas'uliyatlari haqida va o'zbeklarning rasmi ravojlari haqida va qanchalik bular faol ayniqsa ayollar ogohdi faol bodilar ko'p imkonoti bo'lsa ولی chunki yangi keladilar avvalgi imkonot kam bo'ladi ayollarga odam voqiyatlarni agar aytsa bola ketiradi bir bola ketirdingiz 2 yil 3 yilgacha majbursiz uni asrasangiz o'yga yakka qo'yolmaysiz maktab yil ketib oilalar ko'proq xonimlar xususan ko'proq فامیل بالا لمن مصرف بولد ل. اونو چون بسکه امکانات لگه کبرا قیشتال میده ل. ولی او عائلهایی که او خانمایی که بالا لر کت بولد وقت آپد ل. مکتب کت ل. مکتب تای میگه مثلا وقت آپد ل. ایت دی. اندم بز قلال بس که بر فعالیت قصه قلال بس که بریش قصه چون که وقت بز با بالا بس کت بگن. انا اونو چون آگاه خاطن لکوب تحصیل کرده خاطن لکوب مگم بعضی مشکلات های فامیلی اجتماعی باده چون که مکتب با تفلانی یلت ماغ کت ماغ یادش بلاو چون قلال میده لکوب را قیشت سلا مگم امکانات لر بوسه اتما فعالیت قلده لر هم اصلا خالی ایده که ایشلسه خالی ایده که سهم آسلا جامعه اگه فایسته بدمونم ko'proq endi shu afg'onistonga borib kelish shu afg'onistondagi o'zbeklar bilan shu oilalar bilan o'z aloqalarini mustahkam qilish uchun nima qilish kerak bo'ladi buni endi siz o'zingiz ham mana shu mavzularni kuzatib kelgansiz endi afg'onistonga qarang mana shu yerga bizlar shu yerga yashaymiz manbe iqtisodi bor berga bizlar qilolmaymizki har vaqt afg'onistonga oilamiz bilan birlikda kelsak uyerga ularga ko'rsatsak bizlarki mana bundoq yashaymiz birga bundoq tiriklik qilamiz va bular bilan munosabatimizni qursak iqtisodiy tarafdan bizlarga ko'p og'ir tushadi
bizlar necha yilga bir boramiz, kelamiz. Shu narsalar bo'ladiki, bizlar Afg'onistonga qanday yordam etamiz yo qanday o'sha odamboy bor, kultur bor, kitob yozardilar, ular bilan tamosga bo'lsak, biz qila olamizki, ular bilan tamosga qanday telefonaki tamosga bo'la olamiz. Ya'ni borib kelibda ularga borsa ham kelsa ham iqtisodiy tarafdan bizlar ular bir umid bera olmaymiz. Nima uchun? Chunki berga bizlarni harqabiz to'la emas. Harqabiz to'la bo'lmagani uchun bizlar ularga umid bera olmaymiz. Qilamizki, oyindagi agar inshaalloh bizlarni iqtisodimiz baland ketadi, kommunitimiz yaxshi bo'ladi, bizlar qila olamiz. Kommunitimizni tariqidan o'sha yerga bir anjuman ochsak, anda anjuman tariqidan bu narsalar u bizlar tilaymiz, o'sha shoirlarimizga, o'sha kitob navchilarimizga bizlar qila olamiz yordam bersak, bu tariqdan qila olamiz yordam bersak. Endi sizning fikringiz bu xususda nima? Men ham fikr qo'shilaman Fayzi Soyibni fikriga. Hozir zamonaviy texnologiyada internet, Facebook, WhatsApp hamma kamera tariqidan, telefon tariqidan, video tariqidan bir-birlari bilan tamosga bo'ladilar, gapiradilar. Shu yana bir puldi bularni ichiga yavuq qiladi, bir-birini kalchardi va Afg'onistondagi oilalar bilan birga irtibotga bo'ladilar shu tariqada. Buni endi ojisib so'nggi vaqtlarda o'zbeklar va turkli xalqlar Britaniya boshqa tashqi mamlakatlarda sonlari ko'paygani aytilyapti. Endi ularga payomingiz nima? Tashakkur. Albatta ki birinchiga bolalar insonlar ko'p ta'siri bir qavi mamlakat, qavi narsa ketadilar. Birinchiga bolalarga turklarni, o'zbeklarni rishasini ma'rifa qilishlik kerak. Ke shaxsan o'zim men qizimga aytdim ki, balam savol qildi, bizlar Afg'onistondanmizmi? Men aytdim, Afg'onistonga qissa tamom bo'lmaydi. Bizlar Usmoniyabiz, bizlar Sultan Husayn Boyqaro biz, bizlar Bobur biz, bizlar Amir Temur biz. Shu shakl men aytdim, qolganini aytdim, sen o'zing internetga research qilginki, turk tabor kimdi? Undan meni ishim xeyli oson bo'ldi ki, ola meni qizim vaqti ki o'z borasiga nima qiladi, faxrlanadi ki, bu narsaga shoyat kam zarurat bo'ladi ki, men uni ko'p bola fishor ketirsam tilni o'rgansa, chunki birinchiga o'zini tanishtirishli zarur ki turk tabola kimdi. Va boshqa bir payom fushirdi ki do'stlar ki Yevropaga bordilar, ular ham boyat har bir zamonga bir zamon chiqarsalar bolalarga nima qilsalar bo'lmasa bu til yo'g'alib ketadi. Katta rahmat hammalaringizdan barnomamizda ishtirok etganlaringiz uchun vaqt ajratib. Aziz tomoshabinlar, barnomamizni mana shu mahfilda ijro etilgan bir she'r bilan yakunlaymiz. Sog'u salomat bo'ling. Ona tilda so'zlamoq beshakki bizga iftixor. Totirik man men unutmayman seni. Parvona til. Ey Xudo. Ey Xudo, ehsosi yuklar to'lidan qayg'uram. G'am bilan qonlar yutarman. Rayhona til, ey ona til. Tebratib har dam qalamni daftar u divon tuzi. Tebratib har dam qalamni daftar u divon tuzi. Mashrab u Bobur Navoiydan eru nishona til. Eslasam isming negar men yovlaring titrar mudom. Eslasam isming negar men yovlaring titrar mudom. Boyqaro, Temur, Ulug'bek so'zlagan bir donatir.